Alaykum akalar, ukalar, yaxshimisizlar? Molimiz sotiladi, bo'g'ozimiz tayyor. Xudo xohlasa bir hafta va tug'adi. Molimiz 6 kurak 8-sini endi chiqaryapti. Bo'ylari 1.35 plus. Molimiz o'ta yuvosh, yeb ichishlari, sog'liklari hamma yog'i bejavon. O'zim tug'dirib ichaman deganlarga xohlasa 15 tadan kam sut bermaydi tug'sa ham. Bir haftada tug'adi inshaalloh. Narxi 37 million so'm, kami bor. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Ishliklari hamma yog'i zo'r.